Johan nima gap? Qalay Dubay, zo'rmi? Mana mashinachilarga logotipchilar urdik. Hammasi yaxshi. Yo'q, ey kim minadi? O'zim kecha kunduz ko'z qorachig'ini azirib qarab o'tiribman mashinalarga. Hammasi ishonchli qo'llarda. Yo'q, ey brat, qanaqa prokat? Odamni yomon xijolat qilyapsiz. Pashcha yaqinlashgani yo'q mashinalarga. O'zim qarab turibman, brat. O'lay agar, ey brat. Brat, zudda yo'q, hammasi ishonchli qo'lda. Har biriga 100 dollardan 500 dollar 5 ta mashinaga. Mashina yetti ish yetti bo'ladi, joningiz sog' bo'lsin. Ha, brat, pizza oluvdi, pizzani puli bu. Ha, brat, ishonaver, men o'zim qarab turibman, turmanu. Ahmad, Ahmad, vashi yaqinlashtirmayman. Ahmad kriysa-yu, unga ishonmang. Umuman Ahmadni yaqinlashtirmayman. Polni o'zim qarab turibman, brat. Siz ko'ngilni to'q qiling, bo'ldi. Hammasi ishonchli qo'llarda deb turibman-u. Opat ketding. E, qizlar kelib qopti. E, brat, Dubayda ham antenna yaxshi emasmi deyman? Qotdi. Brat. A, brat. Watch on my wrist, but I want that.